Assalomu alaykum, mening ismim Javohir va sizlar bilan UzHamya kanali. Bugungi kunda biz innovatsion texnologiyalar va virtual ma'lumotlar asrida yashamoqdamiz. Biz xohlaymizmi yo'qmi, barchamiz IT sohasiga aloqadormiz. Biz sevib tomosha qiladigan filmlar undagi vizual effektlar bilanning barchasi montaj ustalarining mehnati mahsulidir. Smartphone, smart watch, smart uy va turli xildagi gadjetlar. Onlayn magazinlar, onlayn ta'lim, masofaviy ishlash imkoniyati, veb-saytlar, reklama, marketing, turli buyumlar, mebellar, uylar va har xil loyihalarning 3D modellari, arxitektura, binolar va uylarning chizmalari, ularning barchasi IT. IT sohasidagi ishlar hech qachon tugab qolmaydi, chunki bu sohada talabga qaraganda taklif ko'proqdir. Siz o'zingiz tanlagan yo'nalishda bemalol yuqori yutuqlarga erishishingiz va yuqori daromad topishingiz mumkin, hatto uyingizdan chiqmagan holda ham. Kelajakda nima bo'lishini hech kim aniq bilmaydi. Hozir mavjud bo'lgan oddiy ishlar, hunarlar orqali pul topish va o'zingiz ishlab turgan ishingiz bir kun kelib daromad keltirmay qo'yishi hech gap emas. Shuning uchun hoziroq kelajak kasblaridan birini tanlashingizni sizlarga maslahat beraman. Pul topishga keladigan bo'lsak, bu unchalik ham qiyin emas. Faqat yetarli darajada bilimingiz bo'lishi kerak. Freelance saytlaridan freelancerlik qilib, ya'ni mijozlar bilan bog'lanib, ularning loyihalarini qilib berishingiz va foyda olishingiz mumkin. O'zingiz tayyorlagan sayt shablonini, 3D model yoki video loyihalarini sotishingiz mumkin. Bu borada Envato Marketni tavsiya qilaman. Hozirgi kunda dunyoning boy odamlarining deyarli barchasi IT sohasida ishlaydiganlardir. IT sohasida juda ko'p pul topish mumkin va bu unchalik ham qiyin emas. Sizdan faqat o'rganish, sabr va vaqt kerak bo'ladi xolos. Shunday ekan, tanlash o'zingizdan. Barchaga omad, xayr, salomat bo'ling.